Endi esa A bilan B reagentlarini aralashtiramiz. Aha, mana. Vau. Wow. Tegma. Voy bu, meni sevgan rangim ekan. Qara momo qoyim. Tamam, darib yuborma. Qani qoch. Momo qoy. Halokat izlarini tozalab bo'ldim. Endi faqat bantikni yaxshilab yuvish qoldi. Shoshilma, Zuhra. Nima qilyapsan? Bantik iflos bo'ldi. Uni yuvmoqchi edim. Bittagina bantik deb to'la kir yuvish jarayonini yoqmoqchimisan? Momqvoyim kir bantik bilan yuraversinmi? Hech kim undan bunaqa qurbonlikni kutmayapti. Lekin yetarlicha kir yig'ilib qolgandan keyin kir yuvilsa, unda ancha elektr energiya tejab qolinadi. Bitta banchik bo'lsa ham yoki barabanda to'la kir kiyim bo'lsa ham, kir yuvish mashinasi to'la jarayonda ishlatilsa, bir xil elektr energiya va suv manbalari sarflanadi. Bu elektr energiya va suvni ortiqcha sarflashga keltiradi. Har safar bittadan kir yuviladigan bo'lsa, unda g'oyatda ko'p elektr energiyasi behuda sarflanadi. Va shunga muvofiq, yanada ko'p neft va gaz kabi qaytarib bo'lmaydigan foydali qazilmalar yondirishga to'g'ri keladi. Bu esa atrof muhitni zararlanishiga olib keladi. Undan tashqari yana suvni sarflanishini hisobga olishimiz kerak. O'rta hisobda bir kir yuvish jarayoniga 60 litr suv sarflanadi. Kir yuvish mashinasini sababsiz ishlatsak, biz katta hajmda toza suvni ham behuda sarflagan bo'lamiz. Chuchuk suvni bunday o'ylamay sarflash ekologik fojiyaga olib kelishi mumkin. Kir yuvish mashinasini faqatgina kerakligicha kir narsalar yig'ilib qolgandan keyingina ishlatish kifoya.